Men hammadan aqlliman deb o'ylash va shu fikrda biror ishga qo'l urish ham manmanlik hisoblanadi. Manmanlik esa hech vaqt hech kimga obro' keltirmagan. Uning yakuni hamisha afsus va nadomatdir. Mana bu haydovchi ham manmanlik qilib transport vositasini tez haydashni niyat qildi. Bu niyat uni qoidabuzarlik sari yetakladi. U transport vositasining davlat raqam belgisini qo'l bola usulda o'zgartirdi va harakatlandi. Joriy yilning 18-aprel kuni ertalab yo'lga chiqdim, Ohangaron yo'nalishi bo'yicha. Shu ozgina shoshayotganim sababli nomerimni qora izolentada bekitib, J harfini oxirga qo'yib qo'ydim. Bu ishimdan pushaymonman, tegishli choralar ko'rildi, boshqa aytolmayman. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari bu kabi uchrlarga qarshi tezkor xizmat vakillari bilan hamkorlikda ayovsiz kurash olib borishmoqda. Ammo o'zining va o'zgalarning hayotini xavf ostiga qo'yuvchilar hamon uchrab turibdi. 2022 yil 19-aprel kuni bozorga ketganimda shoshayotgan hisobiga yo'lda radar borligi uchun nomer yashirib tezlikni oshirdim. Davlat raqam belgilarini o'zboshimchalik bilan o'zgartirish javobgarlikka tortilish uchun asos bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasining 6-qismida davlat raqam belgisi yasama yoki o'zga usullarda o'zgartirilgan transport vositalarini, xuddi shuningdek, davlat raqam belgisi ayni shu transport vositasiga tegishli bo'lmagan transport vositasini boshqarish, bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'lishi belgilab qo'yilgan. Navbatdagi sarguzasht ishqibozi ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarini qoldirishning antiqa usulini o'ylab topdi. U o'rtoqlari bilan birgalikda Damas avtomobilini material bilan o'rab chiqdi va ko'rinmas odam bo'lib transport boshqardi. Men o'rtoqlarimni Damas mashinada azincha oshliqib, bo'zni o'rab video olgandik. Instagramga qo'yish uchun. Mana hozir meni chaqirishdi, tushuntirishdi bo'ldi. Buni mumkin emas, bilmagandim. Boshqa aytarmaydi, kerakli chora ko'rishdi. Yo'l patrul xizmati inspektorlari uddabron qoidabuzarlarga nisbatan qonunlarimizda belgilangan tartibda hujjatlarni rasmiylashtirib, transport vositalarini vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirishdi.